assalomu alaykum aziz yurtdoshim kanalimizga xush kelibsiz Juda ham ko'p so'rashibdi oyoqlardagi varikoz haqida ma'lumot bering Juda ham oyog'imda varikoz chiqib ketgan deb mana shunday savollar ko'p bo'lganligi uchun aynan mana shu varikozlar haqida va albatta buni sabablari oldini olish qanday qilib va albatta davolash usullarini barchasini to'liq tushuntirib o'taman Juda ham ko'p ayollarda mana shu oyoqlardagi varikozni keltirib chiqaradi bu homiladorlik homiladorlik esa bilamizki juda ham ko'p garmonlar o'zgarishiga boy davr aynan mana shu garmonlar o'zgarishi ham ayollarda oyoqlarda varikozni keltirib chiqaradi garmonlar deganda qaysi garmonlar progesteron garmoni foizda anchagina yuqorilagan taqdirda va albatta ayollar bilamiz homiladorlikda o'ziga ikki barobar og'ir yuk tushadi bo'yniga va shuni ham natijasida oyoqlarda varikoz paydo bo'ladi umuman qisqacha qilib tushuntirganda mana shu varikoz o'zi aslida nima bilasizmi bu mana shu tomirlarimiz venalarni kengayishi shu bilan birga mana shu venalarni devorlari judayam nozik bo'lib qoladi juda zaif qandaydir sabablarga ko'ra ular kasallanadi va albatta natijada ular bo'rtib chiqa boshlaydi bu ham juda judayam katta kasallik hisoblanadi mana shu vena tomirlariga kengayishni keltirib chiqaradi yuqorida aytdim homiladorlik keyingi o'rinda esa uzoq muddat tik turib ishlash keyingi o'rinda judayam kuchli kuchanch ayollarda asosan bachadonda va albatta qinda bu holatni keltirib chiqaradi bilasizmi hattoki gemoroy ham mana shu tomirlar kengayish oqibatida yuz beradi yana shuni ham aytib o'tishim kerakki ba'zi insonlarda umuman tug'ma zaif bo'ladi ularni qon tomirlari mana shuni hisobiga ham ular kengaya boshlaydi to'g'ri bu boshida umuman ayollarga noqulaylik tug'dirmaydi o'sha uchun ham boshida e'tibor qaratmaymiz lekin aslida o'sha boshlanish chog'idayoq biz davolanishga urinishimiz kerak varikoz kasalligini birinchi belgilari bilasizmi nima oyoqlaringiz kechga borib og'riy boshlaydi xuddi loqillaganday xuddi tomirlar loqillagandak u shisha boshlaydi judayam tez tez oyoqlar tomirlar tortadi keyingi o'rinda mayda mayda tomirchalar bo'rtib chiqqandek ko'rinadi bora bora esa albatta mana shu mayda tomirchalar o'rnida katta tomirchalar katta tomirlar teri ostida shishib turgani bilinadi shulardan keyin ham davolanmagan taqdiringizda oldini olmagan taqdiringizda mana shu tomirlar judayam bo'rtib ketadi va albatta ulardan ba'zida qon ketish holatlari ham kuzatilgan oyoqlar judayam tez tez shamollab qoladi oyoqda kuchli tomir tortishib ularni hattoki oyoqlarni bosolmay ham qolishadi bu so'nggi bosqichga yetib boryapsiz degani demak bu holatlar sizda aniqlanganda albatta zudlik bilan davolanishingiz tavsiya etiladi umuman shuni aytib o'tishim kerakki uh, sizda mayda tomirchalar sishib boshlayaptimi birinchi bo'lib shifokorga ko'rining keyingi o'rinda umuman uh, siz og'ir mehnat qilib kelyapsiz uzoq muddat tik oyoqda kuni bilan hammamizga ma'lumki chetdagi musofirdagi ayollar hammasi tik oyoqda turib mehnat qilishadi mana shunda siz kechga tomon keldingiz oyog'ingizni birdan osmonga ko'tarib yarim soatlar yoting qon yaxshi aylansin qon bitta joyda to'xtab qolmasin mana shu oyog'ingizni tepaga ko'tarib har kuni mana shu amalni bajarishingiz shart agar o'zingiz mana shularga amal qilmasangiz hech qachon uh, oxirigacha davolanib ketolmaysiz keyingi o'rinda albatta shifokoringiz bilan maslahatlashgan holatda o'zingizga uh, uh, mos keladigan cho'lkaylar kiyib yurishingizni tavsiya qilgan bo'lardim buni qayerdan olasiz istalgan ortoped salonlaridan borib o'zingizga buyurtma qilishingiz mumkin to'g'ri bu birozgina qimmat lekin judayam yaxshi yordam beradi спeцiальный cho'lkalar bor ana o'shalardan borasiz sizni oyoq razmerlaringiz oyoq o'lchamlaringizni oladi aylanasiga uzunasiga beligizni va albatta sizga qachon kelishingizni aytadi siz uchun ular keltirishadi mana shu cho'lkalardan buni siz har doim kiyib yurishingiz kerak faqat kechasi kiyish tavsiya etilmaydi ana endi varikozga uchragan odamlar eng birinchi o'rinda albatta oziq ovqatiga ham juda katta e'tibor qaratish kerak eng asosiysi shirinliklardan umuman uzoqlashgan yaxshi mevalar va sabzavotlar juda ham ko'p ko'p iste'mol qilishlari kerak ovqatlanayotganda esa albatta оливко масло ya'ni zaytun yog'idan qo'shib ovqat qilganliklari juda ham yaxshi qora choy ichilganda albatta unga sut qo'shib ichgan yaxshi qora choyni o'zini ko'p ko'p ichish tavsiya qilinmaydi ko'k choy ichganingiz yaxshi keyingi o'rinda mol go'shti tovuq go'shti iste'mol qilavering yog'siz bo'lmagan baliq ham iste'mol qilish tavsiya qilinadi keyingi o'rinda qora non iste'mol qilish va suxariklar tez tez iste'mol qilib turish tavsiya qilinadi ana endi nimalarni iste'mol qilish tavsiya qilinmaydi eng birinchi o'rinda albatta alkogol ichimliklari kofe va gazli ichimliklar sizga mumkin emas shokolad va konfetlar umuman shirinliklar shakarli choylar ham sizga mumkin emas keyingi o'rinda albatta sho'r mahsulotlar ham mumkin emas yog'li ovqatlar ham sizga mumkin emas keyingi o'rinda albatta mayonezli salatlar ham iste'mol qilmasligingiz kerak keyingi o'rinda albatta tayyor ovqatlar fast fuod hodog o'shanday ovqatlarni tayyor mahsulotlarni ham iste'mol qilmaganingiz yaxshi eng muhimi xolestringa boy mahsulotlardan umuman uzoqlashing chunki uh, insonda xolesterin ko'payib ketsa ham mana shu kasallikka olib keladi ana endi bizda mana shu kasallik boshlanishida qanday gellardan foydalanishimiz yoki mazlardan foydalanishimiz mumkin eng birinchi o'rinda bizga yordam beradi albatta geparinовiy maz yordam beradi keyingi o'rinda esa eleaton gel bilamizki uh, mana shu kasallikda sizga birinchi bo'lib og'riq qoldirishda ham yordam beradi keyingi o'rinda albatta charchoqlar oqibatida uzoq tikka turib ishlaganlar mana shu kasallikka uchraganda albatta sizga yordam beradi troksi rutin yodingizda bo'lsin troksi rutin va troksivazin mazlardan foydalanishingiz mumkin va albatta sizda qaysi sabab orqali bu kasallik yuzaga kelganligini bilmaysiz albatta shifokor maslahati bilan keyingi o'rinda albatta mana shu tomirlardagi qonlarni yaxshi aylanishiga yordam beradi norma ven shu bilan birga variko booster va vena korset kremlari sizga yordam berishi mumkin keyingi o'rinda oyoqdagi kuchli charchoqlarni oladi bu albatta fastungel buni hammamiz bilamiz bundan ham foydalanishimiz mumkin keyingi o'rinda albatta garmonlar buzilishi sababli ham bizda bu kasallik yuzaga kelishi mumkin bu holatda bizda sinoflan maza ham yordam beradi va albatta flutsinar maz ham sizga biroz bo'lsada ko'maklashadi lekin shuni ham aytib o'tishim kerakki krem gel mazlar faqatgina bu kasallikni boshlang'ich ko'rinishida sizga yordam bera oladi lekin bu kasallikni siz o'tkazib yuborgan taqdiringizda albatta sizga faqatgina operatsiya qilish usuli yordam beradi siz operatsiyadan hech qachon qo'rqmang operatsiyadan keyin sizda bu kasallik anchagina uzoqlashadi va sizga operatsiyadan keyin ham bu venalar yana qaytib pishib chiqmasligi uchun ham kerakli gel va masklarni tavsiya qiladi va albatta har doim mana shu venalar uchun cho'lka kiyib yurishni unutmang bilasizmi umuman uh, varikozga uchrab qolmaslik uchun ishdan işte, charchab kelganingizda o'zingizni uh, umuman tizzangizgacha keladigan uh, idishda işte. romashkali suv tayyorlab olib ana o'shanda iliq bo'lishi kerak ana o'shanda oyog'ingizni yarim soat bir soatlar ushlab turib ana undan keyin oyog'ingizni osmonga ko'tarib yotsangiz bu kasallikka tez chalinib qolmaysiz keyingi o'rinda albatta shifokoringiz bilan maslahatlashgan holatda vitamin s va rutin iste'mol qilgan taqdiringizda sizda qon aylanishi yaxshilanadi albatta tanangiz bu kasallik bilan bemalol kurasha oladi shu bilan birga homilador ayollarga ham uy sharoitida har xil dori vositalaridan foydalanishlarini tavsiya etlmayman chunki homilador ayollarda mana shu varikoz holati avval o'rganiladi va undan keyingina gel yoki mast tavsiya etiladi eng muhimi o'zingizni sog'ligingizga bee'tibor bo'lmang bugungi ma'lumotim ham albatta sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman bizni yana kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling